Kaliforniyalik rassom Elzi Chrysler Seger 1919-yilda Dengizchi Papay qahramonini yaratadi. Bu esa borib-borib eng mashhur multiqahramonlar o'ntaligida 4-chi o'ringa ko'tariladi. Turfa olam bugun sizga turli xil siz zerikmaydigan faktlarni namoyish etishga harakat qiladi. Videorolik yoqsa like bosib isbotlarsiz. Yaqinda oramizdagi odamxo'rlar haqidagi videorolikni taqdim etishni e'lon sifatida aytib, mavzuni boshlaymiz. Hindistonning bugungi kundagi ramzi sanalgan Toj Mahal Boburiylar tomonidan qurilganini yaxshi bilasiz. Mazkur me'moriy va sevgi afsonasining ramzi bo'lgan inshoat ustidan samolyotda uchib o'tish Hindiston qonunchiligi bilan qat'iyan taqiqlanadi. Angliya ham 17-asrlarda kulguli harakatlardan mustasno bo'lgan emas. Bunga izoh sifatida ushbu ma'lumotni keltiramiz. Angliya parlamenti armiyasining general-leytenanti sarkarda Oliver Cromwell 1958-yilda 13-sentyabrda Londonda vafot etadi. Uning o'limidan 2 yil o'tib, ya'ni 1660-yilda uning qabri eksgumatsiya qilinib, Cromwell murdasi xalq oldida osib, keyin bosh tanasidan judo etilgan. Yer yuzidagi eng zaharli bo'lgan marjon ilonning yarim litr zahrini olish uchun u 69 ming marta zahar sochishi kerak. Marjon ilon ilonlar ichida eng kam va eng kuchli zahar yuboradigan ilon sanalar ekan. Einstein buyuk olim bo'lganligi sir emas. U davlat rahbari bo'lishdan bosh tortgan yer yuzidagi birinchi olim sanalar ekan. 1952-yilda Einsteinga Isroil davlatining prezidenti bo'lishni taklif etishadi va u bu taklifni qat'iyan rad etadi. Sababini esa u hech kimga hech qachon aytgan emas. Misr kalxati dunyodagi ongli harakatlanadigan qushlar ichida 3-chi o'rinda turar ekan. Bu qush tuyaqushning tuxumini tosh bilan sindirib, keyin iste'mol qilar ekan. Bu harakatni esa Misr kalxatidan boshqa hech bir qush shu kungacha takrorlagan emas. Toshbaqalar qirilib ketayotgan jonivorlar kitobida 1997-yil 8-chi o'rinda bo'lsa, 2009-yilga kelib 5-chi o'ringa ko'tarilishdi. Bu jonivorlar yer yuzida 2 million yildan buyon mavjud bo'lib, ular hatto muzlik davrida ham hozirgiday qurbon bo'lgan emas. Sababi, bugungi kunda toshbaqalar tibbiyot uchun va konserva mahsulotlar uchun juda ko'p ishlatilyapti. Ulkan shoxli qor qo'chqori ham noyob jonivorlar qatoriga kiradi. Uning shoxining og'irligi 16 kilogrammni tashkil etar ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Hayratlanarli ma'lumotlar oldinda.